imom Buxoriy va Muslimda kelgan hadis va fi sahihayn min hadisi Muaviyah bin Abi Sufyan radhiyallohu anhu qol sami'tu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaqul man yuridillahu bihi khayran yufaqihuhu fid-din. Muaviyah ibn Abi Sufyan aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday deyotganlarini eshitdim. Alloh taolo kimga yaxshilikni istasa, uni dinni yaxshi tushunadigan qilib qo'yadi, dinda faqih qilib qo'yadi, ya'ni dinni yaxshi tushunadigan qilib qo'yadi dedilar. Hadisdan nima tushuniladi? Demak, Alloh kimga yaxshilik istasa, uni dinni yaxshi tushunadigan qilib qo'yadi deyildi. Dinni o'rganish, ilm talab qilib, dinini o'rganish Alloh taolo o'sha bandaga yaxshilikni iroda qilganligini bir alomat. Endi buni mafhumida nima tushuniladi? Ibn Hajar rahimahulloh Fathul Boriyda aytadiki, mafhumul hadis anna man lam yatafaqqah fi din yata'allam qawaid al-islam wa yattasilu biha min al-furu' faqat hurima al-khayr. Kim dinini o'rganmasa, yaxshilikdan mahrum bo'libdi. Ya'ni dinni kim o'rganayotgan bo'lsa, Alloh unga yaxshilik iroda qilganini bir belgisi. Hadisda kelgandek, mafhumi kim dindan yuz o'girsa, dini bilan qiziqmasa, halol harom bilan qiziqmasa, yuz o'girsa, lam yubalillahu bihi, Alloh unga parvo qilmaydi. Bu Alloh taolo o'sha bandaga yaxshilikni iroda qilmaganligini bir alomati.